Ba'zan shunday bo'lardi, go'yo hayotim yolg'on sahnada o'tayotgandek. Go'yo men yashamay shunchaki rol o'ynayotgandek. Lekin bir kuni kimdir pardaning uchini tortdi va yorug'lik kirib keldi. Yillar davomida mukammal ortiqcha dunyoda yurdim. Hammasi go'yo chizilgan tush, unda hech narsa haqiqiy emasdi. Qadamlarimni eshitardim, ammo o'zimni tirik his qilmasdim. Go'yo yuragim uzoq vaqtdan beri spektakl o'ynayotgandek edi. Ba'zi odamlarni ko'rdim, ko'z yoshlariga ko'milganini. Shunchalar chuqur dardlar borki, ular hayot deb ayta olmay qoladi. Bir tomonlama sevgi ovozingni uzib yuboradi. Tark etilish esa insonni butunlay sindiradi. Lekin men o'ylayman, hatto hamma narsa tuman bo'lsa ham kichik bir nur qoladi. U juda kurang dunyodan chiqish yo'lini topish mumkin. Agar kimdir shivirlay olsa, kel, yo'ling shu yerda. Omad qaytganida u seni ko'taradi, yana balandroqqa olib boradi. Teringda yonadigan olovni yoqadi. Biroz charchagan yuragingga yangi urish beradi. Omad qaytganida u seni go'zallik porlaydigan joyga qaytaradi. Og'ir kunlarni yorib o'tadigan quyoshdek. U deydi, qara, bu safar navbat seniki. Keyin bir kun sening jilmayishingni ko'rdim. Men qaytib kelmaydi degan kapalaklar yana uchdi ichimda. Hayot dedi, mana bunga haqlisan. Va dunyo yana tezlik ola boshladi. Bir ish o'zimni foydali his qiladigan, oddiy lekin go'zal nozik uchrashuvlar. Bir inson asta sekin senga o'zingni sevishni o'rgatadi. O'zing tasavvur qilmagan odamga aylantiradi. Va men o'ylayman, hatto eng og'ir yuraklar ham bir kuni nafas oladi. Xaroblik ichida ham qayta tugilish mumkin. Agar kimdir senga tinchlikni o'rgatsa. Omad qaytganida u seni ko'taradi, yana balandroqqa olib boradi. Teringda yonadigan olovni yoqadi. Biroz charchagan yuragingga yangi urish beradi. Omad qaytganida u seni go'zallik porlaydigan joyga qaytaradi. Og'ir kunlarni yorib o'tadigan quyoshdek. U deydi, qara, bu safar navbat seniki. Ming bor yiqildim, lekin har safar turdim. Ko'ryapsanmi? Agar ertangi kun yorilib ketsa ham bilamanki, hayot baribir nafas oladi. Omad qaytganida u shunday go'zal olovni yoqadiki, u hatto mo'jizalarga yana ishonishga majbur qiladi. Hatto dunyoning o'zi titrab ketganida ham omad qaytganida yo'lini yo'qotgan yuraklar ham o'z aks-sadolarini topadi. O'ylayman, barcha burilishlarga qaramay, har bir kun navbat
baribir bizniki bo'lar.